Shosh masalalar narxini ham aytib o'tamiz, hamda manzilni ham eslatib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida joylashgan. Telefon raqamlarimiz video ostida hamda Dirabilkan o'ziga ko'rinib turibdi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar hamda Dirabilkan ishqibozlari. Bugungi videomiz yana bir Dirabilkanlik haqida bo'ladi. Xo'p, Dirabilkanlarimiz klientlarimiz uchun tayyorlanibdi hamda tayyorlari ham bor. Xo'p, bugungi videoda Dirabilkani faqat texnik abzorini qilib o'tamiz. Xo'p, Dirabilkamizni hajmidan boshlasak, balandligi 1.20 ini, mana bu diam silindr diametrlari 40 cm. Bu bemalol pir siqish uchun yantoq hamda bog'lik nimalardi, dasta bida pirislar yoki bida shunaqa o'ralingan, dastalangan xashay mahsulotlar siqish uchun juda qulay hamda chiqarish juda udobni. Endi bu Dirabilkamiz asosan quruq va don uchun, yem uchun moslashgan. Xulli ham yanchib beradi. Xulli yanchiydi, kamroq miqdorga faqat yanchib bera oladi. Agar ko'proq miqdorga bo'lsa, quruq xashak va donlar uchun juda effektivli Dirabilka. Endi bunda 10 ta, 20 ta, 30 ta qo'y mol hamda qora bosh mollari bor uchun 100 tagacha qo'ylarga yetkazib beradi. Hozir aytib o'tay, 100 tagacha 30 ta, 20 ta qora boshlik kichik firmalari bor uchun, akalar uchun mana shu Dirabilkani tavsiya qilamiz. Bunda chiqarish tezligi juda katta, tez bo'lib, 1 minutda bitta pirisni maydalaydi. 1 minutda bitta pirisni maydalaydi. Xo'p, soatiga 20 ta 30 ta pirisni maydalab qo'yadi. Hamda oldida texnik tafsilotlar yozib o'tilgan. Endi yem mahsulotlarini 1 soatda 300 kilodan 500 kilogacha maydalab beradi. Endi 300 kilodan 500 kilogacha deganimiz bu bunkerga 45 kilo solinadi. 45-50 kilo zatarin qilsa, to'la qilsa 50 kilo bug'doy, arpa yoki jo'xori mahsulotlari sig'adi. Endi bug'doyni masalan tez maydalaydi. Arpani sal sekinroq maydalaydi. Puslov sabab puslov bor uchun soatiga 300 kilo maydalab beradi. Agar bug'doy makka jo'xorini donini maydalamoqchi bo'lsangizlar, ular unga 500 kilogacha miqdor beradi bir soatda. Bu dunyoning yarim tonna. Bu kam miqdor emas. Dirabilkam juda effektivni. Xo'p, Turkiya texnologiyasi asosida texnologiya Turkiya ishlab chiqarish o'zimizda. Xo'p, hammasi yangi materialdan yasaladi. Endi bir soatda mana aytib o'tdim, 20 ta 30 ta bita piris, somon piris, yana makka jo'xorini pirisi bo'lsa yoki sholi pirismi, sholi pirislargacha maydalaydi. Bunda videoni maydalaganlarni xo'p, kanalimizga kirib videolar bo'limini topasiz. Xo'p, sizga hozircha og'zaki ma'lumot berishda davom etamiz. Endi Ideas 99 bu Dirabilkamiz korxonamizda brendi hamda Dirabilkamiz Umnisal Dirabilka deb nomlanadi. Bunda chiqarish tezliklari juda effektivni, pichoqlari 12 pichoqli bo'lib, tez maydalaydi hamda mahalliy vazifani bajaradi. Aylantirganda to'xtamaydi. Mana hozir ochiq yopishlarini hozir bir qator ko'rsatib o'tamiz. Hozir bitta qo'l bilan videoga olaman, uzr. Bitta qo'l bilan videoga olgan uchun endi sal video sal sifatsiz chiqishi mumkin. Kanalga endi kirib, endi ko'rib o'tganlar uchun bittadan like va obunalarni ayamasladigan umiddamiz. Endi davom ettiramiz. Xo'p, klientlar so'rashadi, pichoqlari qanaqa, mahaviymi deb so'rashadi. Yo'q akalar, mahavi emas. Lekin mahavik bu og'ir narsa, o'rta o'z bu atrofida og'ir narsa aylangan uchun mahavi deydi. Bu mahavi yasmajaradi. Sababi pichog'imiz juda qalin kalonli metaldan. Kalonli metaldan. Xo'p, aylantirib yurganda to'xtamaydi, qaranglar. Qo'l bilan aylantirdim. Qattiq emas. Aylantiruvadi. Bu mahaviy vazifasi. Mahaviy ham shu singari ishlaydi. Mahaviy bu pichog'imiz nagruzkani tez yengadi. Nagruzkada birdan avtomatik to'xtab qolmaydi hech qachon. Sal sekinlashadi va o'zini yana oborotdan olib ketaveradi. Sekin aylantiraman, bir qo'l bilan, bitta barmoq bilan aylantirib ko'rsataman. Hamda texnik bezapasi jihatdan o'ta puxta o'ylangan Dirabilka. Endi
bu dravikani yopish qanday bo'ladi? Bunkerlari osongina olinadi, osongina qo'yiladi. Nima uchun bu shaklda, oddiy bochka shakli deganlar uchun bu effekt ishlash darajasini, effektni oshirish uchun shunday qilingan. Xo'p, bunda silindrni qo'yganda, bunkerni qo'yganda bolgaga olish shart emas. Zasholkaga, zasholkaga qistiriladi. Bitta zasholka va ikkita zasholka orqali. Biz hamma videomizni tushuntirib boramiz, yana ham bitta ko'rsatib o'taylik degan maqsadda aytib o'tyapmiz. Shu joygacha ko'rganlar uchun do'stlar, dravilkamiz narxini qimmat deydiganlar uchun dravilkamizga ishonchimiz katta, hamda sifatiga garantiya berganimiz uchun 5 yillik tajribamiz asosida do'stlar 10 yil kafolat beramiz ishlashiga. 1 yil garantiya beramiz. 1 yil garantiyasida servis xizmatlari tekin. Xo'p, 10 yil kafolati bor mana shu dravilkalarimizni sifati, ishlashi, ishlab berish chidamliligi darajasi mana shu 10 yilni kafolat bera olamiz. Xo'p, shu yana hozir do'stlar, qimmat arzondan bormi deganlar uchun bor do'stlar, hozir ko'rsatamiz. Arzondan ko'rsatamiz. Mana do'stlar, arzondan so'raganlar uchun xuddi shu dravilkamizni ko'rinishidan, balandligi, visatasi, eni hammasi shu dravilkadan, faqat azorog'i. Sababi material azorog' chiqadi. Azorog'idan kelishtirib beramiz. Biladi. Xo'p, narxlari 3.5 million so'm bo'libdi. Universal bunga 1 yil garantiyasi bor. Chiqarishlari zo'r. Yangi motorlari, yangi motorlarni jihozlangan. Mana yangi motorlarni avtomatik kulchatlar bilan jihozlangan. Shularga biz garantiya bera olamiz. Arzonligi 3.5 million so'mdan qilib beramiz. Endi telefon raqamlarimiz, ana shu dravilka zakaz bermoqchi bo'lganlar uchun zakaz qanday amalga oshiriladi akalar? Zakazimiz zaklat orqali amalga oshiramiz. 500 ming so'm zaklat plastik kartamizga, yo hisob raqamimiz bor, hisob raqamimizga tashlab bersanglar, qolgani dravilkani jo'natish mobaynida yoki qo'llaringizga olganlaringizdan keyin shoferlar, tanish shoferlardan jo'natamiz. Shoferlarimizga naqd qo'llarga berishingiz mumkin. Endi 220 dan ishlaydi. Bu hozir 220 dan ishlashini xo'p, ko'rsatib o'tamiz. Mana voltmetrlar bilan jihozlangan avtomat, hammasi perekrochkalar, motorlarimiz 3 kilovat, 3000 voltlik yangi motorlar jihozlangan. Endi bu любой mashinaga sig'adi. Sig'ishi universal, ikki bo'linadi. Nexia, Tico, Damas, Matiz, любойga sig'adi. Xo'p, dastavkada qiynalmaymiz. Dastavkalarimizni aytib o'tamiz do'stlar. Dastavkadan Toshkentgacha 20 platni, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarigacha 20 platni dastavkaga qilib beramiz. Qashqadaryo 20 platni dastavkaga. Endi tuman markazlariga qilib bera olamiz. Uygacha emas, xonadongacha emas, tuman markazlarigacha qilib beramiz. Xo'p, endi u yoqqa vodiydan so'raganlar, Xorazm, Buxoro so'raganlar uchun dastavkaga qo'shiladi, ustida qo'shiladi kelishgan holda. Xo'p, yana nima tafsilotlar? Xo'p, dravilkaga garantiya qancha bo'ladi deganlar uchun kommentariya yozishgan. Dravilkamizni garantiyasi 1 yil qilib beramiz, motoriga 1 oy garantiya beramiz. Yangi motor agar texnik zavodskoy defekt bo'lsa, almashtirib yangisiga almashtirib beriladi. Dravilkamizga zapchaslari bor, tishlari, pichoqlari, setkalari bor. Yani setkalarni ko'rsatib o'tamiz hozir. Qadrli dravilka ishbozlari hamda chora boquvchilar, setkalari komplektda 2 xil setkasi don uchun hamda 2 xil setkasi xashaklar uchun. Bu qo'ylar bo'lib beradi hamda o'zida turgan, o'zini original korpusida turgani novozlar bo'lib qilib beradi. 4-5 sm. Mana bunda qo'ylar bo'lib chiqaradi, 2-3 sm chiqarib beradi. Endi unda chiqarmoqchi bo'lganlar uchun bug'doy, makkajo'xorlar unda chiqarish uchun mana qalin setkalar, setkalarimizni qalinligi ham juda chiroyli. Biz uzoq vaqt muddat ishlab beradigan qalin setkalar. Xo'p, shoshmasanglar, narxini ham aytib o'tamiz, hamda manzilni ham eslatib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida joylashgan. Telefon raqamlarimiz video ostida hamda dravilkan o'ziga ko'rinib turibdi. Mana shu telefonlarga murojaat qilasizlar. Endi narxlarga kelsak, narxlari motor kilovatlariga qarab narxlar o'zgarib boradi. 2 kilovatligi 4600 ming so'm. 3 kilovatligi 4800 ming so'm, 5 kilovatligi bor, 5 kilovatligi yana qo'shiladi.
Endi xo'p, nima uchun qimmat deganlar uchun xo'p, bu drobekamiz zavodskoy qilib yig'iladi hamda o'sha ketgan zapchasi, materialga qarab narx usta narx qo'yiladi. Bu sex seximizdan, mana seximizda yig'ilayotgan jarayonlari, ishlab chiqarilayotgan jarayonlari. Tashqarida ishlab chiqarilyapti. Bunda hali yana bor, hozir skratda bu g'ozi hamma zakazga endi zapazini ko'rsatamiz. Mana bu seximizdan chiqadi, shlakoblik apparatchalar, ikkitalik, bittalik. Endi mana seximizdan skalatimizga taqlab qo'yamiz. Mana skalatimizga taqlab qo'yamiz, do'stlar. Xo'p, erta indinga surishni kerak deganlar uchun tayyor. Hozircha bor, zakaz berishingiz mumkin. Hamda xo'p, mana shu videoni ko'rib zakaz qilganlar bir hafta sketka bilan bir hafta sketka e'lon qilamiz. Narxidan xo'p, любой nimasini xo'p 2 kilovat hamda 3 kilovat, 4 kilovat bo'ladimi, narxidan 200 ming so'm sketka qilib beramiz. Mana qadr do'stlar, bu drobekamizni hozir jo'natishga tayyor holatda. Qo'shimchasiga bular jihozlari bu makka jo'xorini tashlash uchun mana bu yerga xaltalab og'dariladi. Mana shu yerga 30 kilo makka jo'xorini sitilmagan nimasi, pachatkasi sig'adi, mardagi bilan. Bu yerdan tashlab turasiz. Qo'l bilan olasiz, tashlab turish uchun qulayliklar yaratilgan. Endi hozir tayyor holatda mana shu holatda jo'natiladi, upakovka qilinadi, setkalari qo'shib beriladi. Zakaz qilmoqchi bo'lganlar, videosida telefon raqamlar. Bittani like'lamaysizlar, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.